Harbiy bo'lishni istamagan, eginiga harbiylik libosini kiyib safda yurishni orzu qilmagan yigit kishi bo'lmasa kerak. Bugun yangi O'zbekistonning o'ziga xos qiyofasini aks ettirayotgan O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligiga qarashli Farg'ona Temurbeklar maktabi Harbiy akademik litseyi ham ana shunday vatanparvar yoshlarni tarbiyalashga kamarbasta bo'layotgan ta'lim maskanlarining biriga aylandi. Ta'lim maskaniga kiraverishdan bahri dilingiz ochiladi. Ozoda, Saranjon va Sarishta hudud, manzarali daraxt bilan burkangan maskan kayfiyatingizni ko'taradi. Prezidentimiz tashabbusi bilan 2018-yildan buyon yangi nom va yangi imkoniyatlar bilan o'z faoliyatini boshlagan bilim dargohi ajdodlarga munosib vorislarni kamol toptirmoqda. Ayniqsa, ta'lim maskani zamonaviy, eng so'nggi rusumdagi texnika va texnologiyalar bilan ta'minlangani, o'quvchilarning harbiy bilim va ko'nikmalarini mustahkamlab, dunyo ilmlaridan boxabar bo'lish imkonini bermoqda. Temurbeklar maktabining ichki qiyofasi esa tarix va bugungi zamonning uyg'unligini ko'z oldingizda gavdalantiradi. Ayniqsa, ta'lim maskanida tashkil etilgan muzey, uning peshtaxtalaridan o'rin olgan eksponatlar, zamonaviy qurol aslaha va Temurbeklar maktabi o'quvchi va o'qituvchilarining erishgan yutuqlari aks etgan ko'rgazmalar bilim dargohining bugungi hayotini tanishtirish bilan birga zamonaviy armiya, Temuriylar davri va bugungi taraqqiy etgan mamlakat haqida hikoya qilib beradi. Qolaversa, har bir sinf xonalarining kerakli vositalar bilan jihozlanib, o'quv adabiyotlar va elektron darsliklar bilan ta'minlangani o'quvchilarni zamonaviy bilim sohiblari bo'lishga chorlamoqda. Bundan tashqari Temurbeklar maktabi o'quvchilari fizika va matematika fanlaridan MDH davlatlari o'rtasida o'tkazilgan xalqaro olimpiadada faol qatnashib, xorijlik mutaxassislarning ham diqqat e'tiborini tortishdi. Temurbeklar maktabida tahsil olayotganimdan beri fizika fanidan bir marotaba xalqaro miqyosdagi fan olimpiadasida birinchi o'rinni va ko'plab viloyat va respublika bosqichlarida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritib kelmoqdaman. Mening bu darajaga yetishimga bizga dars berayotgan malakali o'qituvchilarning hissasi juda ham katta. Bu yerda xalqaro va respublika bosqichida faxrli o'rinlarni egallab kelayotgan ko'plab tengdoshlarimni uchratishingiz mumkin. Temurbeklar maktabida sport o'quvchilarning eng sevimli yo'nalishlaridan sanaladi. Erta tongdan badan tarbiya bilan boshlangan sport mashg'ulotlari kun davomida belgilangan reja asosida davom ettiriladi. Qolaversa, Temurbeklar maktabida o'zbek jang san'ati, og'ir atletika, universal jang, yengil atletika, qo'yinki 10 ga yaqin sport to'garaklari faoliyat ko'rsatib, o'quvchilarning mahoratlarini oshirishga yordam bermoqda. Farg'ona Temurbeklar maktabi Harbiy akademik litseyida 2 yil davomida tahsil olib bormoqdaman va shu vaqt ichida men universal jang sport turi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi chempioni bo'ldim va hozirda murabbiyim bilan birgalikda jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz va kelgusida jahon chempionatida O'zbekiston Respublikasi bayrog'ini yuqoriga ko'tarishlikka va'da beraman. Farg'ona Temurbeklar maktabi Harbiy akademik litseyida biz yoshlarga keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Biz bu imkoniyatlardan oqilona foydalanmoqdamiz. Siz ham bu imkoniyatlardan foydalanish uchun bizning safimizga qo'shiling. Biz bundan keyin ham Farg'ona Temurbeklar maktabi o'quvchilarini buyuk ajdodlarimizga munosib izdoshlar bo'lib, vatanimizni ko'z qorachig'idek asrashga, mamlakatimizning dunyo hamjamiyatidagi o'rni va mavqeini yanada yuksaltirishga o'zlarining ulkan hissalarini qo'sha oladigan farzandlar bo'lib kamol topishlariga ishonamiz.